Joriy yilning 3-avgust kuni soat 20:00'larda Taylov tumani hududidan o'tuvchi A377 avtomobil yo'lning 9-kilometrida harakatlanib kelayotgan Damas rusumli transfer vositasi haydovchisi avtomashina boshqaruvini yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Damas rusumli transfer vositasining old qismiga borib urilishi natijasida yo'l transfer hodisasi sodir etgan. Ikkala transport vositasi haydovchilari hamda bir nafar yo'lovchi tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Tibbiyot xodimlarining ko'rsatgan muolajalariga qaramasdan yo'lovchi tibbiyot birlashmasida bevaqt hayotdan ko'z yumgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur yo'l transfer hodisasiga bag'ishlangan muhokama Taylov tumanidagi tumanlararo qatnovchi yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchi va yo'lovchilar bilan targ'ibot tashviqot ishlari olib borildi. Shuningdek, tuman ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan haydovchi va yo'lovchilarga sodir etilayotgan yo'l transfer hodisalarini oldini olish yuzasidan tushunchalar berib o'tdilar. Targ'ibot tadbiri davomida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati xodimlari tomonidan tayyorlangan yo'l transfer hodisasi aks etgan video lavha fuqarolarga namoyish etilib, targ'ibot bukletlar tarqatildi. Ko'rib turganingizdek, ayrim haydovchilarning birgina xatosi tufayli ne taqdirlar o'zgarib ketadi. Kichkinagina xato katta ko'ngilsiz oqibatlarga olib kelmoqda. Olib borilayotgan targ'ibot tashviqot ishlariga qaramasdan ayrim haydovchilarimiz tomonidan shoshma-shosharlik hamda yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik natijasida ushbu ayanchli hamda o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilmoqda. Barcha haydovchilardan o'zi va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmasdan yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda transport vositasini boshqarishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli haydovchilar, yo'l qoidasiga rioya qilishni unutmang. Bu kun Chingiz Norqulov va Bahodir Shafiyev, Samarqand.